Joriy yilning 4-9 sentyabr kunlari Jizzax shahrida futzal bo'yicha O'zbekiston chempionatining yangi mavsumi birinchi tur uchrashuvlari bo'lib o'tdi. Unda 12 jamoa g'oliblik uchun o'zaro bellashdi. Tur doirasida O'zbekistonning 5 karra chempioni, O'zbekiston Superkubiga 2022 sohibi Aleksandr Petrov boshchiligidagi AGMK jamoasi 3 o'yin o'tkazdi. 7 sentyabr kuni AGMK Metallurg uchrashuvi 6-1 hisobida olmaliqliklarning g'alabasi bilan yakunlandi. Qayd etish kerakki, Davlat Ibrohimovning gollaridan biri muxlislar tomonidan super gol sifatida e'tirof etildi. Chempionatning birinchi o'yini doimo qiyin bo'lgan, yigitlarni tayyorlash oson bo'lmadi. Albatta, uchrashuvda g'alaba qozonganimiz quvonarli hol, lekin bekobodlik yoshlar ham harakat qilishdi. O'yinda o'zgarishlar bor. U jamoaning ham ishlariga omad tilaymiz, deydi AGMK futzal jamoasi bosh murabbiyi Aleksandr Petrov. 8-sentyabr kuni esa AGMK Bunyodkor uchrashuvi o'tkazildi. Bu teng raqiblarning dueli edi desak ham mubolag'a bo'lmaydi. O'yinning 3-3 hisobi bilan yakunlanishi ham so'zimizning isbotidir. Farhod Qodirov va Abazbek Abdubaliyev gollar muallifiga aylanishdi. Afsuski, uchrashuv qizil kartochkalarsiz o'tmadi. AGMK futbolchisi Davlat Ibrohimov va Bunyodkor futbolchisi Umidjon Zayniddinovlar 35-chi daqiqada maydondan chetlatildi. O'yin barcha uchun qiziqarli bo'ldi. Yigitlarimiz g'alaba uchun kurashishdi, lekin durang qayd etildi. To'g'ri, birinchi taymda yutqizayotgan edik, ammo hisobni tenglashtirdik va shu bilan ketma-ket raqib darvozasini ishg'ol qildik. O'yinda barcha kamchiliklarimiz namoyon bo'ldi. Endilikda ularni bartaraf etish ustida ishlaymiz, deydi AGMK futzal jamoasi bosh murabbiyi. Turning so'nggi kuni 9-sentyabr kuni Aleksandr Petrov shogirdlari Namanganning Nabahor jamoasini 4-1 hisobiga mag'lub etishdi. Nabahor bilan bahs oson kechmadi. Jamoamiz safida qiyin operatsiyadan so'ng safga qaytgan Davron Valijonov 10-chi daqiqada, Abdulla Solixonov 30-chi daqiqada va 7-chi hamda 33-chi daqiqalarda dublga erishgan Avazbek Abduvaliyev ketma-ket gol urishdi. Qayd etish kerak, an'anaga ko'ra 2022 yilgi Superkubok uchun o'yin yangi mavsumning ilk akordi bo'ldi. Nufuzli sovrin uchun kurashda O'zbekistonning amaldagi chempioni Jizzax Kontekst hamda 5 karra mamlakat chempioni va ko'p karrali kubok sohibi bo'lgan AGMK futzalchilari o'z kuchlarini namoyon etishdi. Tezkor hujumlarga boy bo'lgan o'yinda Aleksandr Petrov shogirdlari 9-5 hisobida g'alaba qozonishdi.